Mayli mayli aka, biz uchun har bitta muxlis qadrli. Hozir shu paytgacha ko'ra olmagan narsalaringiz tez-tez ko'rsatib beramiz aka. Ko'rib tushunib olasiz. Keyin qolgan tomoshalarga o'tamiz. Tushunarlimi? Yaxshilab qarab turing, ko'rib olasiz. Assalomu alaykum, yuragi qaynoq, jaylar yigitlar. Oramizda rimsirimlarga ishonuvchan qizlar ham yo'q emas. Shu sababli bizda dastlabki sahna ko'rinishi rimsirimlarga o'ta ishonuvchan qiz. Yeah.